Loli. Ünlügür, siz necep sıyğındı mı? Tüm korpus komandiri, teşlik mi? Teşlik mi? Loli bilen şahmat oynayaptan siz. Sizge optan rahmet etsem boğadak. Bizning Loli'nin hem yeri buludu. Lekin bikaq asla çataq tapıdı, asala tapdan çıkıp getidu. İşiniz bolmasa onun bilen şahmat oynang, ha? Boladı. Qani otur. Rahmet. Biz yeni yüz görüşdük. Loli'ga rastlı bek köngül biledi ekansiz, cuma. Şuncha yiroqdan uni yo'qlab kelibsiz. Mening ko'zim qiziryapti. Lekin menga köngül biladigan odam yo'q. Sen sol tekning rastlı ta'lim bor nima ekansan, cuma? Loli, o'tiring, ha? Yenge, sizning nima uchun kelganligingizni hammamiz bilamiz. Cho'qim Lovkimga hali quloq kesdi, sizga chiqishtirgan gap. Uning gapiga hargiz ishonmang. Amaliyotda bu ish u degandek ig'ir emas. Eliqi ayolmi, undaq eski ayol emaskan. Albatta ig'ir bo'lmaydi-da. Jan Baylo mening yaqin do'stim. U qaltis ayol. U Lolini yaxshi ko'rib qolgan bo'lsa, men rostla hayron qoldim. U hargizmi odatdagi ayol emas. Erimni shunchalar odamning yaxshi ko'rdiganligini o'ylab boqmabdi ekanman. Mening yuzim yo'riq bo'ldigan bo'ldi-da. Shotyan, men azaldan yo'shurun ish qilib boqmagan. Hozirga qadar Shojan bilan ishimiz topdi chiqadigan ish qilib boqmadik. Beliq kuni kechda mas bo'lib qolibdi ekanman. Bir ish qilgan bo'lsa-mu qilolmaydim. Sizdan yo'shirmayman. Shojan menga ko'ynidi. Men uni yaxshi ko'rib qoldim. Xato qilganligimni bilaman. Xotinim turib, unda qilmasligim kerak edi. Ma'qul emas, Loli. Sizlar parangni cheviringlar. Men chiqashtiray. Hey, din korpus komandiri. Loli bilan ishkanlar konseptda shiyat odam emas. Bizning oilaning ishini sizdan yo'shirib o'tmaymiz. Loli, siz mendan bezormi? Yo'q. Meni yanada suyamsiz. So'yman. Qarang, birisini so'yadigansiz, birisini yaxshi ko'radigansiz. Ikkisining cho'qim farqi bor. Mayli qandoq o'ylagan bo'ling, meningcha ikkimizning taqdir peshansi mangulik ish. Loli, Xoy jang maydonidagi yilqi dala armiya doktorxonasi ilm yodingizdami? Hoşunuza kelgandan keyin ikkimizning ko'zlari uchrashgan. O chaqda butun badaningiz teng'liq edi. Faqat ko'zingizda ochiq edi. Amaliyotda odam hushiga kelgandan keyin uning tafakkuri ongsiz holatda bo'ladi. Gerçi ongsiz holatda bo'lgan taqdirdami, sizning ko'zlaringizdan erlarning ayollarga bo'lgan qiziqish hissiyoti ifodalanib turadi. Gerçi nihoyat tez hushingizni ketgan bo'lsangizmi, qalbimda bir xil tuyg'u, hatto bir xil o'y vallada paydo bo'lgan edi. Siz bilan aramizda bir ish bo'ldigandek bilingan edi. Meningcha, shuning o'zi taqdir peshonidir. Loli, men shu daqiqani unutmayman. Kiyim-kechaklar jul-jul, usti-besh qon askarlar Musulga atrofi qistilishib turadi. Duanrot komandirining chiroyi tatirib ketgan edi. Shu chaqda men bu zot qandaroq boshliqdi, uning qo'l ostidagilar ichirqab ketgan bo'yining o'zigan-ku deb o'ylagan edim. Lekin men yana askarlarning shunchalar himoyasiga erishgan boshliq cho'qim alohida xarakterga ega odam bo'lishi mumkin deb o'ylagan edim. U chaqda ko'z oldimdagi odamning Tangri menga ato qilgan er bo'lganligini o'ylab boqmabdi ekanman. Loli, men sizga dacha men markalik tamaki og'ach keldim. O'zingiz yolg'iz chekmay loding'im bering. Yana sizni yaxshi ko'radigan sirlangan cho'shiq go'shini og'ach keldim. Haras, o'g'limiz qovulchong bo'lyotdi. Aslida uni birga elib kelmoqchi edim. Lekin ko'tarilgan narsa bakchiq bo'lib ketgachga amal bo'lmadi. Yaqinda buyon Bayloning ahvoli qandaroq. Uning bek sig'indim, birdamdan keyin uning bilan ko'rishib kelaymikin deyman. Mana men keldim-ku. Baylo.
Görüşmegen uzun bo'pti. Seni bek sevgandim. Loli, azroq ishim bor, chiqash tur, ha? Din korpus komandiri, nagvarsiz? Sal tur kirma. Keyin sening quchoqlashlaringni keng qo'saqligining ifodasi deb tushunsam bo'lamdi. Beylo, burunqi mijozing faqat o'zgarmabdi. Nemishqa undaq tikinba gap qildingan sen? Bundaq qilishda balkim o'zingning sababi bordir. Lekin biz yanada yaxshi do'st, undaq emasmi? O'ltira. Loli, sizmi o'ltiring? Har nima degan bilan tengiydasan, aqlli ayol. Amaliyotda sening keng qo'saqlik qiladiganligingni faraz qilgan edim. Rostini desam, tengi. O'tir maktabdagi chog'larimizni bakma sig'indim. Do'stlikni qadrlayman. Lekin bilamsan, men sovg'atni topshirib elib, sana xat yozmadim. Chunki shu kundan e'tiboran sen bilan do'st bo'lg'im yo'q edi. Do'stining erini tatib bilish sharafli kishi emas. Sen bilan munosabatni uzmoqchi bo'lganligim boshqa ish. Lekin Beylo, mening sendek do'stimdan ayrilib qolg'im yo'q. Lolini yaxshi ko'rib qolganliging xato emas. Men hatto senga o'xshash munavvar ayol Lolini yaxshi ko'rish kerak deb o'ylayman. Shundoq bo'lganda mening yuzim yo'riq bo'ladi. Beylo, mening sen bilan chin yuragimdan do'st bo'lg'im bor. Seni menga dushmanlik qilmas ekan deyman. Hech bo'lmaganda shuni avval deyishib olayli. Bu ishning natijasini qanday bo'lishini qat'iy nazar biz yana do'st. Shundaqku. Onun ustiga Lolimo ikkimiz talashadigan odam emas. Uningmi o'zi xos etdisi his qilganlar bor. Meningcha uning talashiga hurmat qilganmiz desak. Gapingdan qaraganda mening ichim tarkanda. Ma'qul. Fikringga qo'shilaman. Natijasining qanday bo'lishining qat'iy nazar biz yana do'st. Keyin son 100 kilometrligimni bilaman. Lekin bilamsan, bu dunyoda iddiya bilan muhabbatni bo'ysundirg'ili bo'lmaydi. Axloq bilan oqlanliq muhabbat oldida hamon ojiz keladi. Rost, qanday ifodalashni bilmayapman. Faqat sening tushunishingni umid qilaman. Shundoq, men tushunaman. Sana deydiganim shuki, men Lolini chin ko'nglimda yaxshi ko'rsammi, uni so'ysammi, ba'zi jihatlarda o'tdan qilolmadim. To'y qilganda ikkimiz ahdlashgan. Kelgusida u meni yaxshi ko'rmay qolsa, menga deb qo'yishini, menga desla uni qanchalik yaxshi ko'rishimdan qat'iy nazar cho'qim uningdan ayrilganligimni degan edim. Muhabbat ikki tarafning ishi. Qalandardagi yashaganimdan yashamanim yaxshi. Beylo, hech bo'lmaganda hozirgacha Loli meni yaxshi ko'rmaydiganligini deb baxmadi. Men yana uning xotini. Qasimizga asila qolg'im yo'q. Keyin bu Sovet ittifoqining harbiy ishlar qomusi. Sen bilirsən, ayollar harbiy ishlarga va harbiy ishlar taktikasiga kamdan kam ko'ngil bo'ladi. Lekin hozir men mush kitobni ko'ryapman. Buning sababini bilamsan. Men bu erni yaxshi ko'raman. Uning uchun har qanday ishni qilishga, jumladan o'rtamizda o'rtaq til shakllantirishga rozi. O'zimdan voz kechsam, kasbimni tashlab qo'ysam mayli. Uning turmushdagi ushoq ayblari men uchun baribir. Uning tamaki chekishiga, putini qashlishiga, hatto og'zini buzib boshqalarni tilashiga qarshi emasman. U ana shunday odam. Mening uni o'zgartgim yo'q. U men bilan birga bo'lib, o'zini erkin, ozoda tutsala, men shuniga shukr deyman. Hey, u nemishqa sening qishingda undaq tuyg'uga zodi eg bo'lolmaydi. Beylo, kechirgin. Mening Loliga bir necha yig'iz gapim bor edi. Loli, burun sizga deganda ko'ngil bo'lamaganligimga men iqror. Agar menga yana fursat bersangiz, cho'qim o'zgartiraman. Sizni cho'qim texin yaxshi ko'raman. Sizga ozodlik va xushallik ato qilaman. Ayollik majburiyatimni to'liq ado qilaman. Cho'qim deganimdek qilaman menga ishini.
Lekin sizga erişiməm deb özümning qarshini yoshirg'im yo'q. Ba'zi ishlarni deganingizdek qilamsam, cho'qim sizga tushuncha beraman. Masalan, Baylo boy dedi. O siz uchun hatto kasbidan voz kechadi ekan, umr bo'yi sizga bo'ysunadi ekan. Rostdan desam, bunday qilish mening qo'limdan kelmaydi. Chunki mening sizning soyangizni kun kechirgim yo'q. O'z tirishchanligiga tayanib turmush kechiradigan mustaqil ayol bo'lg'im bor. Ayol barobar bo'lishi, bir-birini hurmatlashi kerak. Shuni ishga oshirolmasa, qarshi tarafni qilib olganning hech qanday ahamiyati bo'lmaydi. Shotyan, gapimga quloq so'lang. Baylo sizning uşaq kamchiliklaringizni tilga oldi. U nayt yaqinlik so'zlarni ishlatdi. Sizning g'ururingizni yag ulmay deb shunday qildi. Lekin meni uning rayiga boqqim yo'q. Men yana o'zimning tili bilan so'zlayman. Chunki bu nayt nachar odat, o'zgartish kerak. Burunqi usulimning ancha to'g'ri bo'lmaganligini e'tirof qilaman. Lekin men izchil turda yaxshi tarbiya ko'rmaganligingizni sizning savarligingiz deb qarab keldim. Urush yillarida bundaq uşaq halqalarning karoyiti chog'liq bo'lgan bilan hozir degan tinchlik mazgili. Siz degan korpus komandiri, shuning uchun yurish turishi joyida yaxshi tarbiya ko'rgan korpus komandiri bo'lishingiz kerak. Chunki siz Jungo harbiylarining vakili. Loli, agar meni yanada so'ysangiz, men kamchiliklarimni o'zgartirishga rozi ham shunday va'd qila olaman. Lekin bundan keyin birga turmush kechirish davomida sizning ra'yingizga boqaman, sizingizdan chiqmayman deb kafolat berolmayman. Ba'zida chechilib qilishim, kayfiyatim yaxshi bo'lmagan chaqlarda siz bilan urushib yig'lishim, jizdal chiqarib sizni bezor qilishim, hatto ba'zi sarxonlar xotinlardek tamilishim, tishlashim mumkin. Chunki men bu oddiy bir ayol. Ko'nglim behram bo'lgan chaqlarda erimga dardimni to'ksam bo'lmamdi ekan. Kim sizni mening erim bo'lsin debdi. Shuning o'zida normal er-xotinlik turmush hisoblanadi. Loli, hozir sizga tanlash fursati beraman. Agar meni so'yimsangiz, darhol ajrashish kelishimini tuzaman. Bolaga chidamasangiz, bola bilan birga turishingizga ham qo'shilaman. Agar bola bilan birga turishni xohlamasangiz, cho'qim bolaga dadasini hurmatlash to'g'risida tarbiya beraman. Baylo bilan bo'lgan do'stligimni saqlab qolaman. Doim bolamni elib, sizlarni yo'qlab boraman. Agar menga ojitinglar tushib qolsa, sizlar uchun har qanday ishni qilishni xohlayman. Chunki men sizlarni so'yman. Shotyan, bo'ldi so'z demang. Demang, mening ajrashqim yo'q. Shojan, bu ishda Shotyanning savarligi yo'q. Xatolashqini men. Meni xato ko'rib qopsiz. Men ba'zida degandek layoqatlik emas. Yurtimizning gapi bo'yicha aytganda, qachondikini yavtib qozondikiga qarab qolaman. Sizni yaxshi ko'rdiganligimni e'tirof qilaman. Menga ko'ngil bo'lib halimdan obdan xabar oldingiz. Menga nurg'un narsalarni o'rgatdingiz. Sizni hargiz unutib qolmayman. Men sizga qarzdor. Endi men haqiqiy tushundim. Shotyandan ayrilanmaydi ekanman. Mening tomirimda uning qini bor. Agar uningdan ayrilib ketsam, tomirimda eqiyotgan u qon g'avg'o ko'tarib, meni uxlatmasligi, gelimdan bir narsa o'tkazmasligi mumkin. Shotyanning degani to'g'ri. Meni yomon ko'ndirib qo'ysa bo'lmaydi. Ko'ndirib qo'ysalar osonla chatoq chiqarib qo'yman. Omo osonlar rayimga boqmaydiganligini, urishadigan chaqda urishadiganligini dedi. Mana shuning o'zini haqiqiy er-xotin deymiz. Shojan, kechiring. Meni kechiring. Har qanday chaqda Shotyan bilan ikkimiz yanada sizning do'stingiz. Li korpus komandiri, hargiz undaq demang. Sizning tanlash huquqingiz bor. Siz o'zingizning xotinini tanladingiz. U men qaraganda sizga bakrak mos keladi. Sizlarga baxt tilayman. Hey, sen rastlı aqlli ayol kansa. Sen qov qo'ydim. Aqllilig'ingga hasad qilyapman. Degan gapingni unutib qolma. Ikkimiz yanada do'st, shundaq-ku. Li korpus komandiri,
Tianyu, bu ish shuning bilan tugadi. Bundan keyin hargiz tilganmayli. İşkinglar paranlashaveringlar. Men mangay. Baylo! Baylo! Fangnan! Fangnan! Qaranglar sizni. Nimancha xushab ketdingiz? Lavli Beijingga keldigan bo'pti. Ne korpus komandirmi? Uningdan boshqa odam bo'lsa shunchalar xush bo'lib ketadimmi? Harbiy institut o'quvchilarini Beijingga ekskursiyaga akilgan. U sizlarni yo'qlab boraman deydi. Fangnan, Tianyuga telefon berem. Er-xotin ishkilisi birga kelsin. Balalarimizmi cho'p-cho'ng bo'lib ketdi. Ular rahmat deb choy quyammidiq. Bunda qilaversak misab turdi. Tianyu. Roskil uyini otgan o'xshaydi. Qarınız bo'lmasin. Lavlini men obdan bilaman. Siz telefon bermişsiniz, o Tianyuni etkenmeydi. Ayol kishiga gap qilmaga oson. Shao Tianga ozroq aql ko'rsatib qo'ying. Ikki oila kishilari Beijingda jam bo'laydi, ha? Lojo! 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 Voy, Lavli! Lavli! Sizni bek seg'indim. Teshdiqmi? Ne korpus komandiri. Fangnan, teshdiqmi? Men mo sizni bir hayron qoldiray. Sizni zerikib qolmasin dedim. Fangnan! Tianyu. Shundaqmi dal gap qolamdi. Uni chet el tili institutiga material og'ili kelmoqchi ekan. Balanimi billa ekilimin degan tongo. Bolani billa ep kelsam, uyingning o'gisini ichib bitarmikin deb qo'rqdim. Lojo, o'zat qanday ish? Er kishi bo'lgandan keyin xotin kishining ishiga aralashmaydi. Lojo, sizlarning uyga yaqin yerlik mehmonxonada yotoq qo'yib qo'ydim. Endi qanaqadek muntishib olaymiz. Qanday gap bu? Beijingga kelib mehmonxonada tursangiz qanday bo'ladi? Meni tillig'iningizga bu. Hey, unda qilsak sat emasmi? Sizni avar qilib Bunda gaplaringizni nerab biring. Siz qachon xijil bo'lib boqqan? Qani, uyga kiraylik. Yuringlar. Biz Tayxonshan teg'ida, tog'igiz o'rmon qilin, askarlar kuchlik, otlar bek qavul. Qani. Lavli, cho'ng rumkada ishmasak bo'lmabdi. Shovfang, araqa keling. Shovfang, o'zim berib akilamdiman. Lavli, u chaqlarda qandaq araq ichyapti? O chaqlardagi haraqlarni olvastilardan o'lja olgan. O haraqlarni men o'zim o'lja olgan, shundaqmi? Hammasini men topqan-ku. Endi men sizga to'lab beray. Bo'ladi. Keling, Mavtay. Yaxshi. Ichayli. Fangnan, sizlarning Lojovning Qanqadek attirishi ichayli. oshkor bo'ldimi? Xo'sh. To'y qilib hozirgacha uning bunda qo'pollik qilganini ko'rmabdi ekanman. Bo'ldi, endi ishmanglar. Lavlining oldida nochilik qilib qo'ysangiz-chi. Lavli, ayni yillari mustaqil bo'lishda turmushga kim egidi? Kim egidi? Siyosiy komissarda, Qanqarg'a ega, men ega. To'g'ri. Sizlar gapimizga aralashmay ishlarni qilaveringlar. Qani ichayli. Xo'sh. Tianyu, qo'pa. Ular og'izga kelganda da'vat. Meni ichib o'tam. Iching. 哎，酒呢？酒哪儿去了？啊？酒上哪儿去了？有酒啊？没了。他娘谁给摸下了啊？谁敢摸咱的东西？当年在独立团都是咱摸别人的东西，对不对，老赵？对啊。哎呀，老李呀，你兄弟我呀，也就是那会儿最痛快呀！哎，这大刀向谁脑袋上砍去了的？大刀啊！大刀当然是向小鬼子了，难道啊还向我脑袋上砍？哎，老赵，
真羡慕你风。 Fongnan, sen rastlılı meslekim kelyapti. Eranın mijazi optan hem sen köyündü ekan. Rastlılı baxtli ekansan. Bizning Lolining mijazi bak cho'z. Hadisli bolani uradi. O'tchiq kelsa, bak qo'rqinchli bo'lib ketadi. Lavjavning ochiqlaydigan chog'lari bor. O'zini tutib olishni bilgachga ichiga yutib etadi. Ba'zida uning bunday qilishini faqat xohlamayman. Unday qilaversa salomatligiga foyda. 日子，老赵他们传达了苏共20大会议情况和赫鲁晓夫的秘密报告。听完传达会回来，我就发现他脸色苍白，他把自己关在书房里，整整1天1夜不吃不喝。后来，我实在忍不住了，我冲进书房，想看看他到底怎么样。一进去，我就惊呆了。他一个人在那儿，默默流泪。说真的，我还从没见过他哭过呢。可我什么也没说，我就这样轻轻地抱着他，帮他擦去眼泪。老赵说：“风南，这么多老布尔什维克、战功赫赫的元帅、将军、中央委员，没有倒在敌人的刀下，却被自己人处决了，怎么会有这样的事情呢？连后来的苏德战争都没有折损过这么多将帅，一个肃反就可以放倒这么大一批，这可不是错误，这是在犯罪。”我对老赵说：“咱不是有约法3章吗？不该我知道的，就不要对我讲。”老赵看了我一眼，他说：“哦，对不起，对不起，我忘了。”天宇，有时候我真挺担心他的身体的。你说，他每天都有那么多事情，压力又这么大，这样下去，可怎么办呀？别担心，冯楠，老赵和老李啊，这辈子经历的事实在太多了，没有什么事能压垮他们的。说的也是，这么些天了，我还没见过老赵像今天这么发疯似的高兴呢。是啊，让他们闹去吧，很难得的。哎，坐下聊。哎，天宇，张白露还好吗？她是个好强的女人，表面上很平静，其实心里很痛苦。可我也帮不了她，她后来还常给我们来信呢。说真的，我有时候挺同情她的。觉得命运有时候对他挺不公平的。哎，咱帮他看看有什么合适的人选吧。凭他的性格，怎么可能接受我们的帮助呢？特别是经过这件事之后。哎，不说这些了。你们过得还好吗？对了，你父母还好吧？挺好的。哎，他们现在在北京呢，好像参加政协的什么会议。他们现在是政协代表，每年都要来北京的。是吗？那请他们到家里来坐坐呀。哎，这2个家伙不知道怎么样了，咱们去看看吧。这一点也不奇怪，诸如此类的场景我见的实在太多了。可我从来没有见到过。回家啊！爸爸。啊！ Dodo, nimishqa bizni oqil o'ynak mashinasida ekanmidingiz? Balam, bizning nerede mashinamiz bor? Yolg'on so'zlamagan mashinamiz bor-ku. Balam, bu mashinani hukumat dadangga xizmat ishlatsin deb bergan. Dadang hozir ishlamagandan keyin mana o'xshashib yodib mengamatlam deman. Amsi boshqa bolalarning dodlarim ishlamay turib, mashinasini ishlatdi ekan-ku.
Qaq bilan karın bo'lmasin. Bizning uyda bo'lmaydi. Esingda cho'ng tut. Bundan keyin mashina tilga ilishing ruxsat yo'q. Lajo, balani qo'rqitib etdingiz. Uni mashina bilan akasi nim bo'pti? To'g'rimi? Sizningcha mush tarpangiz bo'lmaydi. Kichik ishni yo'g'intib o'tisiz. Hozirmi o'zingizni mustaqil polkning siyosiy komissariya deb qoldingizmi? Ha? Javshan, Javshoy, dadanglarga bola bo'lmay, manglar o'g'il bo'linglar. Bizning uyga ketinglar. Sizlarni kunda mashinada o'ltirg'izmay, bo'lamdi. Lavli, to'l ilishtirmang. Balani mushundaq tarbiyalagan bormi? Ularning yestisini almashtirmoqchi edim. Bu yerda obdan narsalarni o'rganamaydigan o'xshaydi. Kichikkina turib, kimning dadasining amili cho'ng, kimning dadasining mashinasi oliy deb selishtirib ketadi ekan. Meningcha, mas'uliyat cho'nglar ekan. Kichik bola degan nimani biladi? Lavli, zodi tushunamadim. 7-navbatlik markaziy komitet 2-umum yig'inida butun mamlakatning ozodligini qo'lga keltirish, 1000 chaqirim uzun safarning tunji qadamini bosganlik bo'ladi deyildi. Rais Mauzdingmi? Lezichindan o'rganmaymiz dedi. Shahar kiruvlilar buni unutib qolsa qanday bo'ladi? Ayni chaqda qon to'kib jang qilib, shuncha qurbonlarni berishimiz shuning uchunmidi? Nurg'un fuqarolarning yemak, ichmak, kiyim-kechak masalasida hal bo'lmagan tursa, ba'zida alohida imtiyozdan bahramand bo'lyotadi. Acaba ularning balasi fuqarolarning balasini arzuliqmi? Yana mushundaq ketaveradigan bo'lsak, qurbon bo'lgan jangchilarga qanday yuz kela olamiz? Hamsa, qanada beqinga. Bu haramzadlar mendek bir korpus komandirining shillisiga meni vasa texim po'chilik qilmamdi. Peqirning salohiyati 10 pikap yaraydi juma. O'zingizni sho'ri. Lajo, qiladiganga jang yo'q. Hech kim ko'zingizga sig'may, o'zingizning odamlaringizdan nuqson izlayapsiz. Lavli, hokimiyatni tutib turish, hokimiyatni qo'lga ilishdan tas. Ba'zida bekadidan oshirib etdi. Siz ahvolni tushunmaysiz. Hamsi bugun tushunib baqay. Yo'ringlar, tag'anglar sizlarni kino ko'giga ib bardi. Dadanglar siyosiy komissar, turmushdagi ishda uning degani hisob. Men faqat jang qilishga mas'ul. Kino ko'rib kelamdoq. Ha? Ha? Ha. Mangayli. Oy, putum. Ay, putungiz ağrıp ketmaganda? Hech qisi yo'q, menga baribir. Sizga baribir bo'lgan bilan, menga baribir emas. Sizchi bo'lganda sizdan apple so'rsam bo'ldi ekanda, ha? Apple so'rmasangizmi mayli? Voy, nimadan yo'lsiz xotinsiz? Voy, nima deb odam tilaysiz? Nima? Qistalg'isi yo'q odam, uyingizga berib, qaroti jim yotmay. Bu yerga nima deb keldingiz? Qanday gap bu? Nimandaq tarbiya ko'rmagan xotinsiz, ha? O tarbiya ko'rmagan madaniyatsiz. Voy, mana, lükçek. Kim lükçekken? Sen. Lükçeklik qilib qanday qildim? Qanday qildi? Nimadan qadam tilaysan? Ha? U degan mening xotinim. Xotinim? Xotining bo'lsa, obdaroq boshqasan bo'g'dak. Ha? Yana bir degina? Bir yeni qishiyotmoqchiman-da. Nimadan qilasiz deymisan? Yili baka. Bo'ldi. O'zinglarni besib olinglar, ha? Bo'ldi qilinglar. Sizmi qiziq ekansiz. Haqning futiga dasib etgandan keyin kechirim so'rasangizlar bo'lmadimi? Haqni lükçek deb tilasangiz qanday bo'ladi? Sizmi yo'ldosh? Mening yo'lliq deb turvasangiz bo'lmaydi. Bir qitim dasab saqanga nim bo'pti? Buzilib ketamdi ya. Er kishi turib, xotin kishi bilan tang bo'lgan bormi? Sizmi yo'ldosh? Sizga ishga qiz nasihat qilib qo'yay. Sizdan qilganingiz to'g'ri bo'lmadi. Xotiningiz haqning futiga dasib etib kechirim so'ramoqda yo'q, haqni tilavatidi. Demak, uyda uni obdan boshqurmabsiz. Uyda obdan boshqurmagandan keyin bu yerda o't ustiga yog' chachmasangiz kerakdi. Haqni uraman desangiz qanday bo'ladi? Osh. Nereden adam bu? Siz kim idiniz? Bir işinizni qiling, odamlar işiga aralashmay. Bu gapingiz quloqqa toza yoqmadi, Juma. Endi 4 tangisning tayini yo'qtirib, men boshliq deyvag'anni. Sizning putingizga dessam, siz ma'qul bo'lamdingiz, ha? Xuddi gazdirning ichidan qurib chiqqandek. Bu yerga kelib odamgarchilik qilib ketimda o'rgilay buni. Nima deb odam tilaysa? Qo'ling tatamsa tatmabsan. Yana bir degina deyman. Urushga boribman. Mayli. Bo'ldi qilinglar deyman. Qani danglar, qaysinglar avval qo'saldinglar.
Men avval qo'l tekkizdim. Yo'ldosh, tushuntirishim quloq siling. Quruq gapni az qil. Xalqni urib turib hech bo'lmagandek turg'unni. Bu yerni qanday ekanligini bilamsan. Sizlarga deb qo'yay. Bu degan diktator organi. Yavaşlık bilan av tarafga o't. Chaqan bo'l. Manga nimada qalib qaraysan? Qoyil emas o'xshamamsan. Chakichek. Pozitsiyangizda masala bor ekan. Avval ahvolni aniq so'rab, ondan keyin kimni tanqidlash tegishli bo'lsa, shuni tanqidlamamsiz. Quruq gapni az qil. Ob yoqqa o't. Bu so'ltak. Ko'ra mana. Boshqani chaqirib kel. Sana bundoq gap qiladigan huquqni kim berdi? Yo'ldosh korpus komandiri, kechiring. Bugun ishkinglarni puhrachasini ziyoratga chiqqanligingizni bilmabdiman. Chakichek, jiddiylashma. O'zingizmi ko'rdingiz. Biz forma kiymadik. Forma kiymagandan keyin odat fuqaro degan gap. Har qanday odamning urushib qolgan chaqlari bo'ladi. O'tgan ishqi salvat. Yo'ldosh, sizni tanqidlamasak bo'lmag'idek. 造白嘛。当然了，今天我的脾气也不好，我也要请你原谅。都是男人，都有血性，挨了打不还手，恐怕谁也做不到。所以今天我也还了手。 Oqqarni farq etmay arig'i tushgan odamni urman desangiz qanday bo'ladi? Sen so'ltakmi bo'lmaydigan nima ekansan? Sizlar urushib qolsanglar, men sana yordam berib olsam, u tarafga o'tib ketsang qanday bo'ladi? Maydon degan narsa bormi, yo'qmi? Osonli sotqin bo'lib ketadigan nima ekansan? Shundoq, shundoq. Shakichek. Xizmat pozitsiyangni o'zgartmasang bo'lmabdi. Kichikgina ishni shunchalar yo'g'ontib o'tish ketamdi. 但是也不是绝对就不能打架，人有发火的地方，就得有出火的地方，憋在心里就容易生病，不如打架痛快，不要小题大做，听见没有？ 记住了，首长，我记住了。 行了，老李，咱们走吧啊。 Loli, biz ma'ayli. Bu ish shuning bilan tugadi. Bir-biringlar adovat saqlamanglar, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Biz ketdik. Xo'sh yapsa. Boshliq, qoldirmaymanlar. Xo'sh yapsa. Sizlarning avi odamchi, bizning mavi odamni buzib yetadigan bo'ldi. Qaramamdigan mavi ishni korpus komandir turib ko'chada urishqini deyman. Men sana burilib bu ishkisi bir yakasi bo'lmaydi, billa bo'ldimi oldin huquqni cho'yitishdan yanmaydi demagan. Hali ilgirlab qopsiz. Akangizning urushqini ko'rib, yordamlashgidek bo'psiz. Shuni deyman. Xalqdan tayoq yeb turib qo'l yondirmasa, odam beyaram bo'ldi ekan. Azodlik armiyaning shunchalik oliy darajalik ofitserlari ichida faqat mush ishkallarning ifodasilar haqnikiga o'xshamaydi ekan. Taptaqmasdan ommaviy so'rinda mushlashqini deyman. Sizlarni men desam bo'lar. Bu ishkaylarning ommaviy so'rinda mushlashqanligi qaramaqa kichik ishdek tuyulsa-mu, lekin bir cho'nqur masalani tushuntirib berdi. Tasavvur qilib boqaylik. Agar sizlar oliy darajalik ofitserlik salohiyatinglar bilan emas, odatiy fuqarolik salohiyatinglar bilan ommaviy so'rinda mushlashgan bo'lsanglar, sizlarning haqli bo'lgan taqdirdami qonunsiz qilmish deb qarilib, amalliq boshqarish nizomnomasining belgilamasi bo'yicha jazoga tortiladinglar. Bu nihoyatda normal ish. Normal bo'lmagani shuki, qonunning xiloflik qiluvchilar o'zining salohiyatini oshkorlagandan keyin nihoyat zo'r darajada kamchilik qilingan. Hatto qonun ijro qiluvchilarmi xuddi o'zi bir ishni xato qilib qo'ygandek o'diqib ketgan. Bu nimani tushuntirib beradi? Bu elimiz fuqarolarining qonun eng susligini tushuntirib berdi emasmi? Kichikgina ish qo'shu, unchalar ig'ir emas-ku. 过法律上市的公正，那后果无疑是可怕的。赵刚，你知道罗伯斯皮尔吗？啊，知道，法国大革命时，雅各宾派的领袖。此人很激进，动不动就以革命的名义剥夺他人的生命，把自己凌驾于法律之上。这样做的后果是人人的生命安全都得不到保证。 这也包括他自己。事实上，罗伯斯皮尔最后自己也被送上断头台。我的结论是，在一个没有法律公正保障的社会里，恐怕不会有赢家。可我们国家的法律是健全的，比起资本主义国家那好多了。可你就违了法而轻易逃脱了处罚，难道不是因为你高居军官的身份起了作用？ 哎，老李，你闹也闹够了，人家赵刚还有孩子呢。
Ay, Loli, bekorchilikda ichingiz pishib qolgan o'xshaydi. Javgog'ning bolalarim bor. Baldiroq aramolayli, ha? Ma'qul. Baldiroq aramolayli. Lojo Beyjanda turishqa mos kelmagidek, bek sezgur ekan. Ikki tal cho'mili urishib qolsa, qaysining erkak, qaysining tishkeligini ayirmayman deb turib oladi ekan. Unda qiz qandoq bo'ladi? Lojoni siz tushunamsiz. Ishkinglar bir-biringlarga o'xshaysizlar. Uning Beyjonga mos keladigan kelmaydiganligini qandoq bilasiz? Haq degan oliy ma'lumotliq o'quvchilar harakatda qatnashgan. Beyjonda u bilmaydigan xalta ko'chi bormi? Men demakchi, uni biladiganlari bek ko'pkan. 2 kundan buyon Fongnan er-xotin ikkisining ishini xeli jiq deb berdi. Ziyoli inqilobchilarning ulug'var g'oyasi bo'ladi ekan. Sizga o'xshash o'ltasam, chapsam deb yurmaydi ekan. Ha? Gapingizni hajab tushunamidimi g'o?一种是我实现了我的理想，跟你似的，从个灭将变成了个将军；还有一种是理想通过我得到了实现，纵然是牺牲了我的生命。赵刚啊，就属于后一种。我怎么听不懂啊？赵刚啊，可是个嫉恶如仇的人，一个 Javgong razillikka tish-tirnog'igacha o'chgan. Bir rahbar olayda bo'lib elib hukumat puliga aysh-ishrat surib, guruhvozlik qilib yeb ichib ekan. Javgong u odamning ustidan markaziy taftish komitetiga arz qilibdi. Uncha bo'la qilmaganda, bu ish bu darajaga berib yetmaganda. Meningcha u nurg'un gaplarni menga demagandek turadi. 我对你对这个家是有责任的，我愿意给我的家人、给我的亲人创造一个平和幸福的生活环境。我能忍，我就尽力去忍。可是冯楠，如果哪天我忍不住了，我要把我要说的话全都说出来。如果真有这么一天，我希望你能够理解我。不至于吧？这事儿会闹到这个份上，生生死死的？我觉得他有好多话没告诉我呢。不行，我得找老赵谈谈。他怎么？ Bo'lmabdi, men Lojo bilan so'zlashib baqay. U xuddi Dengvedek davlatdan xalqdan andish qilib yursa qanaqa bo'ladi? Hey, borma. Nima bo'ldi? Bu degan oyollar o'tirsidagi gap. Adab qoida deganni bilmansiz. Bunda qilsangiz bundan keyin undaq gaplarni sizga tepmayman. Lojo ikkimizning munosabatiga gap ketamdi. Gapinglarning bir yerdan chiqishi notayin. Nimishqa? Nimishqilg'ini men sizdan so'ray deb turatdim. Bo'ldilar. Boldiroq uxlaylik. Yana institutga qaytmasak bo'lmaydi. Lavli. Bugun ishlamasam bo'lmaydi. Sizni uzitib qo'yolmaydigan bo'ldim. Birodar, omon bo'ling. Lojo, nemandaq jiddiy talaffuzli gap qilasiz. Keyin yana ko'rishadigan tursak. Bundan keyin paranglashqingiz kelsa, mening qishimga bering. Agar vaqtingiz qis bo'lsa, menga telefon berib bersangiz, men yaningizga kelsam bo'laverdi. Na'dim undaq oson ish bo'ladi. Siz degan hozir bir korpusning komandiri. Menga men debla askarlaringiz bilan qaringiz bo'lmasa qanday bo'ladi? Ikkimiz hozir burunqa o'xshamaymiz. Burun amalimiz kichik bo'lgan bilan erkin to'q. Lekin hozir amalimiz o'sgan bilan erkinlikdan mahrum qoldik. Lojo, burun birga ishlagan vaqtlarimizni bek seg'indim. Xuddi akufkadek yaqin to'q, bir-birimizdan sir yoshirmaydik. Xo'sh bo'lsa qaraq ishchatdik, xafa bo'lishib qolsak qo'l shiltib turib, tillashib ketdik. Hargiz o'sh adovat saqlamaydik. O chaqda sabdoshlar o'tirishga munosabat hayot mamatda bir-biriga yor yo'lakda bo'ladigan, janggohda sabdishiga etilgan o'qni badani bilan to'sadigan munosabatdi. Lekin hozir bundaq sabdoshlik mehr-muhabbat usulashib ketdi. Hokimiyatning qo'lga olgandan keyin yurakning cho'nqur qetidan o'rin olgan ishlarmo xiralishib qoladi ekan. Nimalarni deydigansiz? Hozir nima bo'pti? Mubodiyani jang bo'lib qolsa boshqa odamga bir nim deyolmayman. Lekin men Leonning yana sizga etilgan o'qni to'saman. Lavli, siz qanchalik o'qni to'sa olaytdingiz? Kim sizga etilgan o'qni to'sidi? Ayni yillar mustaqil politikalar dushmanlarga yo'liqqan chaqda bir xil g'ayrat, jasorat, qiziqqonlik bilan qilichni qinidan sug'urib davlat va millat uchun jang qilgandi. Dushmanlarimiz oldimizda edi. Qilichimiz sug'urilgan joylarda dushman qini daryo bo'lib oqatdi. Ya biz, ya dushman o'latdi. Lekin hozir hokimiyatni qo'lga olgandan keyin amalimizmi, maoshimizmi o'sdi. Nam atoq, foyda manfaatni qo'shlab foyda oldik. Mushuning bilanla yostiqni qirlab hamsiz yetishimiz kerakmi? Hukmronlar vaqtni bekor o'tkazib ibrat olmasa keyingilarga kulfat bo'ladi. Keyingilar bu kulfatdan ibrat olmasa, uning avlodlarimi ajdodlarining tutgan yo'lini takrorlaydi. Tushunamadim.
Bunun ma'nisi tarixni aynak qilish degan gap. 正义感和良知。老赵啊，你别再说了，以后千万不要和任何人再说起这些。你这种想法很危险，听我一句，行吗？老李，我最近常常在想，难道早期的国民党人在投身革命的时候，就是为了将来的做官发财吗？恐怕也不是。他们也同样是一群满怀救国救民之志、有抱负的热血青年，但是在取得政权之后，却走向了反面。当年的理想、当年的正义感和良知，全都踩在了自己的脚下，心安理得地享受起权力带来的好处。他们这种结果，难道不值得我们警醒吗？老赵啊，情况没那么严重，你多虑了。可已经有苗头了，我们自己要警醒。秦人不暇自哀，而后人哀之；后人哀之而不见之，亦是后人而复哀后人也。我听不懂。这就是要以史为镜的意思。老李，我是有党性的人。老李，men partiyaligim bor odam. Kelgusida qanday o'yin bo'lishidan qat'iy nazar tashkiliy prinsip bo'yicha tashkilga iddiyamni oshkorlayman. Mendan xotirjam bo'ling. Manga vaqtingiz o'tib qoldi. Bo'lmasa poyezdga ulgurmaysiz. Ojo, aman bo'ling. Loli, sizga shuni degim kelyapti. Bu umrimda sizdek do'stimning bo'lganligi mening baxtim. Ojo, xo'sh. Xo'sh. Aman bo'ling.